Hurmatli kuzatuvchilar, ayni paytda biz Farg'ona shahrining Abgor ko'chalaridan biridamiz. Sababi bunday deyishimizga bir nechta holatlarni misol qilib keltiramiz. Bu ko'chani hozir men sizlarga tushuntiraman. Mana bu yerda Karzinka, Karzinkadan o'tgandan keyin bu mana bu yangi qurilgan uylarga, yangi qurilgan domlarga kirish, mana bu viloyat fuqarolik sudi yonida mana mikrokredit bank ko'pchilik biladi. Albatta mana O'zbek nefti gazi zapravkasi bor. Zapravkaga mana bir qator navbatlar. Biz bular nima uchun gapirmoqchimiz? Mana yo'lda holati talabga javob bermaydi. Uning ustiga bir qator zapravkalarga navbat har kuni mashinaqangi holat kuzatiladi. Bu ba'zi paytlarda, ayniqsa kechqurun paytlarda yurganda yo'l umuman o'tish imkoniyati ham bo'lmaydi. Biz nima demoqchimiz? Mana shu yo'lning holatini har kuni kerak bo'lsa shu yerdan yuzlab, minglab odamlar o'tadi. Mana shunaqangi holatlarni ko'rib, mana shunaqangi holatlardan guvoh bo'lib, har kuni odamlar o'tadi. Kerak bo'lsa o'sha shaharning ayrim rahbarlari ham o'tishadi mana shu yo'ldan. Boshqa bir tashkilot, tegishli tashkilot rahbarlari ham, mas'ullari ham o'tadi, lekin hech kim bu holatga e'tibor qaratgani yo'q. Hozirgacha bu ko'chani mayli endi qurilishlar bo'layotgandir, boshqadir, lekin yetarlicha talabga javob beradigan holatga keltirib qo'yish kerak deb o'ylaymiz. Endi bu ko'chada piyodalar yo'lagini trotuarda gapirmasa ham bo'laveradi. Umuman piyodalarga yurishga imkoniyat yo'q. Mana o'zlaringiz ko'rishlaringiz mumkin, piyodalar yo'lning o'rtasidan yurishga majbur. Yo'l talabga javob bermaydi. Mana har kuni navbatda turasiz. Ayniqsa qish mavsumida umuman talabga javob bermaydi, yurishda iloji yo'q. Qarama-qarshi kelyapti turganda shu mana yamalar bo'ladi. Shulardan olaman deb bir-birini yo'liga chiqib ketadi, olib qochaman deb. Buni orqasidan nima avtovariya hodisasi ham kelib chiqadi. Bir tomonlama yo'l qo'yib qo'yish kerak-da bo'lmasa. Bo'lmasa men yo'lni ukini nima ko'ladi, kran men etdi. Rasvosini chiqarib ketdi. Ukini ham yaxshi edi, bir hafta 10 kun oldin ham. Shetlarda remontib qo'ysam, piyodalar alohida yo'l qilsa, piyoda kelsa, bag'dan ko'rmay qolyapti-da mashina. Signal cho'lyapti, piyoda mashinani ko'rmay qolyapti, qiyin bo'lyapti harakat. Ba'zi yuk mashina kelib qolsa, mana pirovka ko'p ketadi, qotar bo'lib. Kengaytirish kerak iloji bo'lsa. Mana u qarang, bemani turibdi mana endi. Qancha joy bekar turibdi. Sal nariqa surish kerak. Na daraxtlar turishini qarang. Shu zapravka yaxshi ishladi, endi yaxshi ekan shekilli kelib qo'yibdi. Har kuni holat shunaqa? Har kuni shunaqa. Katta mashinalar kiradi, bitta mehmonxona bor ekan. Mehmonlar o'tadi bitta. Qatnov ko'p bu yo'lda, to'g'ri? Qatnov ko'p, juda ko'p. O'zim qaytishda qaytmayman bu yo'ldan, sababi qiynalmayman deb nariqdan chiqib ketaman hokimiyatni oldidan. Bu mana shu yo'lda qarang-da, mashinalar ham aylanib o'tyapti. Chuqurlar bor, boshqa bor. Bu yo'lni tekizlamasa bo'lmaydi. Har kuni o'sha yerda har kuni zapravka qilamiz. 10 ta mashina to'plansa, o'sha yo'lga chiqadi mana. Yo'lga chiqadi, bu o'sha u chekkadan yuryapti. Qarang, loyda yamalar bor. Qanaqa talabga javob beradimi? Talabga javob bermaydi bu yo'l.
Hozir bir qator turibdi, kelayotgan mashina yaqinlashmaydi, faqat sekinlaydi. Hech bo'lmasa ular tekizlab bersa, shofalar yo'qsa ular bu otib yuralmaydi hozir. Hozir men bir qator yo'lga, mashinaga sharoit bor xolos hozir bu holatda, to'g'rimi? Agar u tomondan mashina kelyapturgan bo'lsa, bu tomondan kelgan mashina qatga turib turadi. Ikkovis qaqa sig'maydi. Ikkovda bittasi orqaga olishga lozim, mashina qisilgan bo'lsa. Hozir ba'zan Lacetti kelyapti, ba'zan Jiguli kelib qolsa, ikkov sig'maydi. Ular o'g'lasi yaxshi bo'lardi. Bu bo'yicha biz tegishli mutasaddilardan shu Farg'ona shahrini tegishli mutasaddilaridan mashhur mazkur holatga e'tibor qaratishini so'rab qolamiz.